Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ovqatlarga va salatlarga solinadigan oddiygina piyozning foydali xususiyatlari ko'p desam hayron qolishingiz aniq. Bugungi video lavhamizda piyozning bir nechta foydali xususiyatlarini aytib o'tamiz. Antioksidantlarga boy bo'lgan ushbu sabzavot nafaqat shamollashning oldini oladi, balki yurak va ichaklar faoliyatini me'yorda bo'lishiga ham hissa qo'shadi. Bir dona o'rtacha kattalikdagi piyoz quyidagilarni o'zida mujassam qiladi. Uglevod, oqsil, yog', to'yingan yog', kletchatka, shakar, kaliy, magniy, C vitamini va B6 vitamini. Qanday foydasi bor? C, B6 vitamini, foliy kislotasi va kaliyga boy bo'lgan piyozda shuningdek kletchatkaning koni bor. Ayniqsa tuz va ta'm kuchaytirgichlarsiz ham taomni mazali bo'lishiga hissa qo'shadi. Yurakni himoya qiladi. Tabiiy birikmalar manbasi bo'lgan piyoz yallig'lanish jarayoni, qolaversa qondagi xolesterin miqdorini ham kamaytiradi. Ayniqsa qizil piyoz tarkibida mo'l bo'lgan polifenol kvertsetin qon bosimini pasayishtirishga yordam beradi. Immun tizimini mustahkamlaydi. Piyozdagi fitokimyoviy modda immunitetni mustahkamlab, virus va bakteriyalardan himoya qiluvchi oqsillarning ajralishini jadallashtiradi. Saratonning kelib chiqish xavfini kamaytirishga yordam beradi. Piyoz tarkibidagi antioksidantlar nafaqat yallig'lanishga qarshi, balki saratonning ayrim turlarini kelib chiqish xavfini kamaytirish xususiyatiga ham ega. 2014-yilda chop etilgan tadqiqotda piyoz iste'mol qilish oshqozon va yo'g'on ichaklar saratonining xavfini kamaytirishi aniqlangan. Hazm jarayonini yaxshilaydi. Piyoz tarkibidagi kletchatkalar foydali ichak bakteriyalar, probiotiklarni o'sishiga hissa qo'shadi. 2018-yilda e'lon qilingan tadqiqotda piyoz tarkibidagi kletchatkalar boshqa sabzavotdagilarga qaraganda ichak bakteriyalari balansini yaxshiroq qo'llab-quvvatlashini ta'kidlangan. Tadqiqotlarga ko'ra, kuniga xom piyoz iste'mol qilish ikkinchi toifa diabetga chalingan odamlarda qonda shakar darajasini pasaytirishga yordam beradi. Bundan tashqari piyoz birinchi toifa diabetga chalinganlar uchun ham samaralidir. Shuningdek, piyoz suyak zichligini oshiradi, ayniqsa past menopauzal ayollarda. Piyoz osteoporoz xavfini kamaytirishga yordam beradi. Azizlar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan yana bir foydali ma'lumotimiz shulardan iborat edi. Hayron o'z kanalini kuzating va doimo sog' salomat bo'ling.